Dedajon, oyim kasal bo'lib qoldilarmi? Ha, qizim. Shunga doktorga tashab keldingizmi? Ha, shunaqa. Oyimni ko'rgim kelyapti. Bo'ldi, qizim, hozir. Qo'ng'iroq qilaman. Xo'pmi? Hozir. Mana. Alo, biz keldik, onasi. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisan? Ha, rahmat, tuzukman. Assalomu alaykum, ayjon. Va alaykum assalom. Meni asal qizim kelibdi-ku. Oyjon, tezroq pastga tusha qoling. Sizni o'zimiz bilan olib ketamiz. Yo'q, qizim, tusha olmayman. Hali tuzalganim yo'q. Pastga tushishimga doktorlar ruxsat berishmayapti. Tusha qoling, oyjon. Sizni juda ham sog'inib ketdim. Uyga ketaylik. Bo'ldi, qizim, yig'lamagin. Yig'lamasang banan beraman, xo'pmi? Banan. Yeysanmi? Ha, oyjon. Hozir. Mana. Rahmat, oyjon. Arzimaydi, qizim. Ol, qizim, bananni. Ber arqonni menga. Senga narsa olib keldik mana. Rahmat, dadasi. O'zing yeg, xo'pmi? Doktorlarga bermang. Bo'ldi, ko'tar. Oyjon, tezroq tuzalib keting, xo'pmi? Ha. Bo'pti, yaxshi bo'l. Yaxshi boringlar. Ketdik. Yur. Onasi! Voy. Oyjon, tuzalib ketdingizmi? Endi bugun uyga ketamizmi? Sizni juda ham sog'inib ketdim. Voy, meni asal qizim. Men ham seni juda sog'indim. Yana 1-2 kuncha chidagin, xo'pmi? Yaxshi bo'lib olay, keyin doktorlar ruxsat berishadi. Bo'lmasam sizni ertaga olib ketamiz. Bo'pti, ertagacha tuzalaman. Banan yeysanmi? Mayli, oyjon, bera qoling. Baribir men bilan uyga ketmas ekansiz-ku. Hozir. Mana. Al. Hop. Mana banan, qizim. Rahmat, oyjon. Bo'pti, yaxshi o'tir, xo'pmi? Xayr. Yana kelamiz ertaga. Xayr. Xayr, qizim. Oyjon, oyjon, biz keldik. Voy, meni asal qizim, keldingmi? Qalaysan? Yaxshimisiz? Men yaxshi bo'lib qoldim. Doktorlar ruxsat berishdi. Endi sizlar bilan birga uyga ketaman. Doktorlar ruxsat berishdimi? Ha. Endi biz bilan uyga ketasizmi? Dildora, nega xursandmassan? Nima, endi banan yemaymanmi? Nima?